Bo'lmasak ham sheplarmiz. Opa yarim kechasi sut qatorda nima qilyapti? Uka qabriston mahallaga tashlab qo'ying, tomog'im o'g'ilib qolgan. O'tiring xola, o'tiring. Assalomu alaykum xola. Alaykum assalom. Rushnoy tushirmabman. Bismillahirrohmanirrohim. Aka tishlayman. Jon opa, iltimos tushun, men yo'nalishim o'zgarib qoldi. Men boshqa taraf bilan ketadigan bo'lib qoldim. Uka mahallamga olib borib qo'ying. Tushing opa, iltimos tushing. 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 Jon opa, meni nimaga qo'rqitaveryapsiz? Atalar chiqib qoldi, mendan nima xohlaysiz? E befarosat, buni eshigi etagimda qisib qoldi. To'xta desa to'xtamaysan.